Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib, Karavan TV yangiliklarga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz davomida. Navoiyda 230 million so'mlik oltinni o'g'irlayotgan shovvozlar qo'lga olindi. Endi avtomashinaning sug'urtasi yo'qligi uchun ushlab turish amaliyoti bekor qilinishi mumkin. Batafsil videoda. Rossiyada migrantlar uchun talab eng yuqori bo'lgan kasblar ro'yxati ma'lum qilindi. So'x tumanidan boshqa shaharlarga samolyot va vertolyot qatnovi yo'lga qo'yilishi rostmi? Xitoylik olimlar amerikalik hamkasblarini ortda qoldirishdi. Gap nima haqida bormoqda? Batafsil videoda. Bu juda tushunarsiz holat. Yuksalish rahbari Rossiya migrantlarining yo'lini nima uchun to'sayotganini sababini aytdi. Ishtixonda aka-singlisiga SMS yuborgan o'z hamqishlog'ini urib o'ldirib qo'ydi. Batafsil ma'lumotlar. Navoiyda 230 million so'mlik oltinni o'g'irlayotganlar qo'lga olindi. Fuqarolar Aygul partiya deb nomlangan eski oltin konidan toshlarni qazib olayotganida ushlandi. Navoiy viloyatida Milliy gvardiya va ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Uchquduq tumani Altintovo mahallasida joylashgan Aygul partiya deb nomlangan eski oltin konidan tarkibida oltin zarralari bo'lgan toshlarni noqonuniy yo'l bilan qazib olayotgan Xatirchi tumanida yashovchi fuqarolar TJ va SHMlar qo'lga olingan. Bu haqda Milliy gvardiya matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, fuqaro TJ o'zining boshqaruvidagi davlat raqami 85J126 BA bo'lgan Ford rusumli avtomashinasida 17 ta qopga joylangan 1264 kg og'irlikdagi tarkibida oltin zarralari bo'lgan mayda toshlarni fuqaro SHM esa o'zining boshqaruvidagi davlat raqami 85S684 SA bo'lgan Ford rusumli avtomashinasida 33 ta qopga joylangan 1654 kg og'irlikdagi toshlarni olib chiqib ketayotganida to'xtatib qolinib, xolislar ishtirokida bayonnoma rasmiylashtirilgan. Tarkibida oltin zarralari bo'lgan ushbu toshlar mutaxassislar tomonidan tekshirib ko'rilganda, fuqaro TJ tomonidan o'zlashtirilgan 1264 kg og'irlikdagi toshlardan 148 g miqdordagi oltin moddasi borligi, fuqaro SHMdan olingan 1654 kg og'irlikdagi toshlardan esa 234 g miqdordagi oltin moddasi borligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan hozirgi kunda Navoiy viloyati Uchquduq tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Endi avtomashinaning sug'urtasi yo'qligi uchun ushlab turish amaliyoti bekor qilinishi mumkin. Majburiy sug'urtasi yo'qligi yoki haydovchi tomonidan yo'l patrul xizmati inspektoriga taqdim etilmagani uchun avtotransport vositasini ushlab turish amaliyoti bekor qilinishi mumkin. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Farhod Ashmatov o'z Facebook sahifasida ma'lum qilishicha, bu boradagi taklif mening fikrim veb-portalida 10 mingdan ortiq ovoz yiqqan. Qonunchiligimizda xususiy mulk boshqa mulk shakllari kabi daxlsiz va davlat himoyasida ekanligi belgilangan. Mulkdor faqat qonunda nazarda tutilgan hollarda va tartibdagina mulkidan mahrum etilishi mumkin. Avtomobil ham xususiy mulk, undan mahrum qilish yoki tasarruf etish huquqini cheklash qonun hujjatlarida belgilangan tartibida amalga oshirilishi lozim. Qonunchilik palatasining mudofaa va xavfsizlik qo'mitasi avtomashinani jarima maydoniga olib kirish bilan bog'liq mening fikrim veb-portaliga kelib tushgan murojaat va ijtimoiy tarmoqlarda ko'tarilayotgan muammolarni o'rgandi. Amaldagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda avtotransport vositasining sug'urtasi yo'qligi yoki uning egasi tomonidan yo'l patrul xizmati xodimiga taqdim etilmagan hollarda transport vositalarini ushlab turish amaliyoti belgilangan. Biz bu borada xorijiy mamlakatlar tajribasini o'rganib chiqmoqdamiz. Xususan AQShning Shimoliy Karolina, Virginiya, Mississippi shtatlarida, Germaniya, Angliya, Italiya, Fransiya, Rossiya Federatsiyasida fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polislari bo'lmasa, ma'muriy jarimalar belgilangan. Demak, xorijiy tajribada fuqarolik javobgarligini ma'muriy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polislari bo'lmasa, ma'muriy jarima belgilash bilan fuqarolarning mulkka bo'lgan huquqi kafolatlanganini ko'rish mumkin. Xulosa o'rnida shuni ta'kidlash lozimki, transport vositasi jismoniy shaxsning shaxsiy mulki hisoblanib, uni olib qo'yish yoki vaqtincha ushlab turish mulkdorning mulkiga bo'lgan huquqini cheklashga kiradi. Shu sababli fuqarolik javobgarligini ma'muriy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polislari yo'q bo'lsa yoki taqdim etilmasa, transport vositasini jarima maydoniga olib kirish talabini bekor qilib, joyning o'zida jarima belgilash amaliyotini joriy qilishning ayni vaqti, deb yozgan deputat. Farhod Ashmatovga ko'ra, hozirda taklif yuzasidan mutaxassislar bilan o'rganishlar davom etmoqda va tez kunlarda tegishli qonun qabul qilinishi kutilmoqda.
Rossiyada migrantlar uchun talab eng yuqori bo'lgan kasblar ro'yxati ma'lum qilindi. Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanovning aytishicha, Rossiya korxonalarida migrantlar uchun talab yuqori bo'lgan kasblar payvandchilik va elektrlik hisoblanadi. 7-avgust kuni bo'lib o'tgan Senatning 6-yalpi majlisida Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanovning Rossiyadagi mehnat migrantlarining kasbiy malakasini oshirish borasidagi ishlar xususida axborot berdi. Rostrut mehnat va bandlik bo'yicha federal xizmat orqali Rossiya Federatsiyasi korxonalaridagi vakant ish o'rinlari haqida ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Bu ma'lumotlar asosida Rossiyadagi fuqarolarimizni ishga joylashtirish imkoniyati bor. Shuningdek, mehnat muhojirlari xorijda bo'lib turgan paytda ularning malakasini oshirish borasida ishlar olib borilmoqda. Xususan Pushkin nomidagi hamda Rudin Rossiya Xalqlar do'stligi universiteti bilan shartnoma imzolangan. Avgust oyidan boshlab fuqarolarni rus tiliga o'qitish va kasbga o'rgatish boshlanadi. Rostrut o'qitish uchun binolardan imtiyozli asosda foydalanishga ham yordam beradi. Rossiya korxonalarida migrantlar uchun ikkita kasbga, payvandchilik va elektrlikka talab juda yuqori, dedi vazir. Husanovga ko'ra, pandemiya tufayli O'zbekistonga qaytib kelgan fuqarolarni ish bilan ta'minlash masalalari ham ko'rilmoqda. O'zbekistonga qaytib kelgan fuqarolardan 76200 nafarining bandligi ta'minlandi. Jamoat ishlariga jalb qilish, subsidiya ajratish, kooperativlarga birlashtirish asosida bandlik masalasi hal qilinmoqda. Xususan qaytganlarning 6,5 ming nafariga shaxsiy tomorqani rivojlantirish uchun subsidiya ajratildi. 3,9 ming nafari kooperativlarga jalb qilindi, deyiladi vazir axborotida. So'x tumanidan boshqa shaharlarga samolyot va vertolyot qatnovi yo'lga qo'yilishi rostmi? O'zbekiston Qirg'iziston hukumatlararo komissiyalar uchrashuvlarida davlat chegaralari delimitatsiya masalasini hal etish, Farg'ona viloyatining Rishton tumanidan Qirg'iziston hududidan o'tuvchi So'x tumaniga avtomobil yo'lini ochish masalasini va Qirg'iziston hududidagi yaylovlardan foydalanish masalasini ko'rib chiqish belgilandi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror bilan qabul qilinayotgan 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlar dasturida so'z boradi. Qaror bilan Tashqi ishlar vazirligi, Mudofaa vazirligi bilan birgalikda Qirg'iziston Respublikasi havo hududidan foydalanish masalasini hal etishi belgilangan. Shuningdek, Transport vazirligi Qirg'iziston Respublikasi havo hududidan foydalanish masalasi to'liq hal etilgandan keyin bir hafta muddatda Farg'ona shahridan So'x tumaniga kichik aviatsiya transporti orqali aholiga maqbul narxlarda qatnovlar yo'lga qo'yilishini ta'minlashi belgilangan. Farg'ona viloyati hokimligi bir oy muddatda So'x tumanida samolyot va vertolyotlar uchun uchish-qo'nish maydonchalarini tashkil etishi lozim. Moliya vazirligi Farg'ona shahridan So'x tumaniga kichik aviatsiya transporti qatnovi bo'yicha ko'rilgan zararlarni qoplash uchun kompensatsiya to'lovlarini joriy yilda Vazirlar Mahkamasining zaxira jamg'armasidan qoplanishini va kelgusi yillarda davlat byudjeti parametrlarida nazarda tutilishini ta'minlashi kerak. Xitoylik olimlar amerikalik hamkasblarini ortda qoldirishdi. Xitoylik olimlar tabiiy fanlar sohasidagi maqola va materiallar soni bo'yicha amerikalik hamkasblarini ortda qoldirishdi. Bu haqda Yaponiya Milliy fan va texnologiyalar siyosati institutining hisobotiga asoslanib, Nikkei gazetasida ma'lum qilindi. Nashrning ta'kidlashicha, bu raqamlar Xitoy Xalq Respublikasining ulkan salohiyatidan dalolat beradi. Unga ko'ra, 2016 yildan 2018 yilgacha xitoylik olimlar tomonidan 306 mingta, ularning amerikalik hamkasblari tomonidan esa 281 mingta ilmiy maqolalar nashr etilgan. Nashrning qayd etishicha, xitoylik olimlar tomonidan o'tkazilayotgan tadqiqotlar sifati tobora Amerika darajasiga yaqinlashmoqda. Vaholanki 2017 yilda eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan 10% maqolalarning 24.7% amerikaliklar, 22% esa xitoyliklar tomonidan yozilgan. Bu juda tushunarsiz holat. Yuksalish rahbari Rossiya migrantlarining yo'lini nima uchun to'sayotganining sababini aytdi. Pandemiya davrida Rossiyada qolayotgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini vatanga qaytarish faqat O'zbekiston tarafiga bog'liq bo'lib qolmayotgani oxirgi kunlarda ravshanlashib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov kecha 7-avgust kuni o'tgan Oliy Majlis Senatining 6-yalpi majlisidagi hisobotida shunga shama qilgan edi. Komilovning hisobotidan o'rin olgan fikrlardan anglashilishicha, rasmiy Moskva O'zbekistonni Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga olib kirishda migrantlardan foydalanmoqda.
Vazir Komilovning tuquqsidan yangragan fikrlari vaziyatning qay darajada jiddiy ekanligini ko'rsatibgina qolmay, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik masalasi O'zbekiston tarafining shaxsiy xohish irodasi emasligini ham ifodalayotgandik. Holatga nisbatan yuksalish umummilliy harakat raisi Bobur Bekmurodov quyidagicha munosabat bildirdi. Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Senatning yalpi majlisida qoralarimizni qaytarish yuzasidan Rossiya Federatsiyasiga bir nechta yangi shartnomalar taklif qilgani, lekin ular rad qilingani va aksincha Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga chorlashga urinishlar bo'lganini aytdi. Rossiya Federatsiyasi O'zbekistonning ham geostrategik, ham muhim iqtisodiy hamkori, yaqin do'stlik munosabatlarida bo'lgan davlat hisoblanadi. Shu bois bizning dunyoda hukm surayotgan og'ir pandemiya sharoitida fuqarolarimizning vatanga qaytish istagida bo'lib, qiyinchilikni boshdan kechirayotgani bir paytda Rossiya tomonidan umuman boshqa bir masala, siyosiy yoki iqtisodiy integratsiya masalalarining ro'kach qilinayotganini eng kamida tushunarsiz holat deb baholash mumkin. Umid qilamizki, siyosiy konstruktivizm qaror topadi va Rossiya siyosatchilari O'zbekiston hukumatining fuqarolarimizni ortga qaytarish bo'yicha sa'y-harakatlariga to'sqinlik qilmaydi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 24-yanvar kuni parlamentga yo'llagan murojaati Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik haqida gapirib, ushbu masala yuzasidan so'nggi qarorni deputatlar berishi kerakligini aytib, shunday degan edi. Import va eksportimiz Qozog'iston va Rossiyaning tranzit yo'llari orqali o'tadi. Qolaversa, aholimizning ko'p qismi Rossiya va Qozog'istonda ishlamoqda. Shularni inobatga olgan holda Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik masalasini ko'rib chiqyapmiz. Deputatlar nima desa shu bo'ladi. Qo'lga qalam olib hisob-kitob qilinglar. Men aytgan masalalarni ham albatta inobatga olish shart. Ma'lumot o'rnida, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi 2015 yil 1-yanvardan boshlab faoliyat ko'rsatuvchi xalqaro integratsiya iqtisodiy birlashma hisoblanadi. Ittifoq tarkibiga Rossiya, Armaniston, Belarus, Qozog'iston va Qirg'iziston kiradi. Ishtixonda aka singlisiga SMS yuborgan o'z ham qishlog'ini urib o'ldirib qo'ydi. 2020 yilning 4-avgust kuni soat 14:00 da Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xalqobod mahalla fuqarolar yig'inida 34 yoshli SHY ham qishlog'i 27 yoshli NBG telefon qilib chaqirib, singlisi 18 yoshli MDG'ga nima maqsadda SMS xabar jo'natib, tinchligini buzayotganligini so'rab, yashash uyi orqa tomonida o'zaro janjallashib qolishib, janjal davomida mushti bilan NBni bosh sohasiga urib tan jarohati yetkazgan. Natijada NB tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Shifokorlar tomonidan ko'rsatilayotgan tibbiy muolajalarga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Ishtixon tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi jabrlanuvchining o'limiga olib kelgan qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Karavan TV yangiliklaridan uzoqlashmang.